Abduqodir Husanovdagi sportchilarni tayyorlashi mumkin bo'lgan 1 gektarlik sport kompleksimiz 160 ming dollarga sotiladi. Undan ham zo'r tarafi, xohlasanglar bu summani bo'lib to'lasanglar ham bo'ladi. Lokatsiyamiz Sirdaryo viloyati Yangiyer shahrining eng sentral joylarida joylashgan. Mana bu ko'chani ko'rishimiz ham mumkin. Shundoq qilib mana shu ko'chani bo'yida old taraflama katta parkovishni joylariga ega bo'ladi. O'ng tarafida harbiylarning uyini ko'rishimiz ham mumkin. Chap taraflama kimyo texnologiyalar institutiga tutashib ketadi. Planirovkasini tushuntirib beradigan bo'lsam, joyimizning razmeri 100 ga 100 to'g'ri shaklida bo'ladi. Ichkari taraflama ko'rishimiz ham mumkin. Ikkita katta stadionlarga ega bo'ladi. Hozir endi hullab yotibdi, hech kim ishlatmayapti. Bundan tashqari garderobning joylari, razdivalka, axrinamiy zona, sanuzullargacha ega. Va binoning qolgan qismi bo'sh yotibdi. Xohlasanglar sport kompleksi qilib rivojlantirib davom ettiraman desanglar ham, xohlasanglar bu joylarning toifasini o'zgartirib novostroyka yoki uy quraman desanglar juda ham zo'r bo'ladi. Pastda mana shu joygalar nomerini qoldiramiz, telefon qilib bemalol savdolashsangiz bo'ladi. 160 ming dollar hali kelishiladigan joy bor. Boya aytganimdek, bu pulni bo'lib to'lasanglar ham bo'ladi. Lokatsiya Telegram kanaliga ham joylab qo'yamiz. Abduqodir Husanovdagi sportchilarni tayyorlashi mumkin bo'lgan 1 gektarlik sport kompleksimiz 160 ming dollarga sotiladi. Undan ham zo'r tarafi, xohlasanglar bu summani bo'lib to'lasanglar ham bo'ladi. Lokatsiyamiz Sirdaryo viloyati Yangiyer shahrining eng sentral joylarida joylashgan. Mana bu ko'chani ko'rishimiz ham mumkin. Shundoq qilib mana shu ko'chani bo'yida old taraflama katta parkovishni joylariga ega bo'ladi. O'ng tarafida harbiylarning uyini ko'rishimiz ham mumkin. Chap taraflama kimyo texnologiyalar institutiga tutashib ketadi. Planirovkasini tushuntirib beradigan bo'lsam, joyimizning razmeri 100 ga 100 to'g'ri shaklida bo'ladi. Ichkari taraflama ko'rishimiz ham mumkin. Ikkita katta stadionlarga ega bo'ladi. Hozir endi hullab yotibdi, hech kim ishlatmayapti. Bundan tashqari garderobning joylari, razdivalka, axrinamiy zona, sanuzullargacha ega. Va binoning qolgan qismi bo'sh yotibdi. Xohlasanglar sport kompleksi qilib rivojlantirib davom ettiraman desanglar ham, xohlasanglar bu joylarning toifasini o'zgartirib novostroyka yoki uy quraman desanglar juda ham zo'r bo'ladi. Pastda mana shu joygalar nomerini qoldiramiz, telefon qilib bemalol savdolashsangiz bo'ladi. 160 ming dollar hali kelishiladigan joy bor. Boya aytganimdek, bu pulni bo'lib to'lasanglar ham bo'ladi. Lokatsiya Telegram kanaliga ham joylab qo'yamiz. Abduqodir Husanovdagi sportchilarni tayyorlashi mumkin bo'lgan 1 gektarlik sport kompleksimiz 160 ming dollarga sotiladi. Undan ham zo'r tarafi, xohlasanglar bu summani bo'lib to'lasanglar ham bo'ladi. Lokatsiyamiz Sirdaryo viloyati Yangiyer shahrining eng sentral joylarida joylashgan. Mana bu ko'chani ko'rishimiz ham mumkin. Shundoq qilib mana shu ko'chani bo'yida old taraflama katta parkovishni joylariga ega bo'ladi. O'ng tarafida harbiylarning uyini ko'rishimiz ham mumkin. Chap taraflama kimyo texnologiyalar institutiga tutashib ketadi. Planirovkasini tushuntirib beradigan bo'lsam, joyimizning razmeri 100 ga 100 to'g'ri shaklida bo'ladi. Ichkari taraflama ko'rishimiz ham mumkin. Ikkita katta stadionlarga ega bo'ladi. Hozir endi hullab yotibdi, hech kim ishlatmayapti. Bundan tashqari garderobning joylari, razdivalka, axrinamiy zona, sanuzullargacha ega. Va